Yangi video qachon? Vapshi siqilib o'tirganimda umuman ideya yo'q, lekin shu moment Cacheca por cima de mim, pode sentar com essa bunda, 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 pode. Ama bush Osman. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Yo, bu video Mbappe haqida emas. Tekinga juda ham ozgina qoldi. Hayotimizda ham, PUBG'da ham qish fasli yaqinlashmoqda. Ana endi maqsadga o'tadigan bo'lsak, hammaga salom. Sizlar bilan Nasyoz XL. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda videoni previousda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni sizlarga mana bu setni tekinga olish va PUBG'dagi просто tak sizlar bilmaydigan sirli joylarga borib ko'ramiz va bilib olamiz. To'xtanglar. Video boshlanmasdan oldin o'rindiqqa yaxshilab o'tirib olinglar. Sizlarga bu video shunchaki o'tkazmasdan ko'rganinglar uchun ko'p narsa berishi mumkin. Videoga like bosib qo'ying, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Po'qi o'tirsanlarmi? Ishingni qilsang-chi, valaqlashib internetda o'tirgandan ko'ra. Bilet qancha ish qolib ketyapti. Aralar. Kolleksiya uchun mana bu kiyimni olib qo'ysanglar hech qachon ziyon bo'lmaydi. Buni olish uchun events bo'limiga o'tasizlar va bu yerda yangi mod sabitasi qo'shilgan va buni ustiga goni bitta bosib qo'yasizlar va qaranglar. Mana shu eventga qatnashganinglar uchun sizlar buni tekinga olishinglar mumkin jigarlar. Просто tak like, obuna esingizdan chiqmasin. Bu Memphis kiyimiz ko'rinishi ham juda ham yomon emas. Tekinga olish zarar qilmaydi. Bekorga aytishmaydi-ku, tekin bo'lsa temir yut. Do'stim, ana endi videoni ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, bunda biz PUBG'dagi sirli joylar va qiziq joylarni birgalikda borib ko'rib, birgalikda o'rganib olamiz. Bolalar, bu kanalda sizlarga foydali roliklarni hammasini ko'rishingiz mumkin. O'shaning uchun like va obuna bosish esingizdan chiqmasin jigarlar. Hech qanaqa sizlarning haqqingizga ketib qolmaydi. Bir yurt farzandimiz obuna, like esingizdan chiqmasin. Bitta prosmotrman, bitta like bo'lsa, bitta prosmotr, bitta like bo'lsa, boshqacha bo'ladi. Qani ko'raylik, qancha like yer ekan. Siz bilgan va bilmagan Erangerdagi sirli joylar. Mana shu nuqtaga borasizlar va xaritadan bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Mana shunaqa xonacha bor. Sizlar bemalol bu yerda kirisalik qilsanglar bo'ladi. Keyingi bu Miramar kartasidagi aynan mana shu nuqtada mana shu uylarni ustidan mana shu xonachaga kirib olib, kirisalik qilib yursanglar bo'ladi jigarlar. Prosta kirisa rejim, rank ko'taruvchilar, turnir o'ynovchilar uchun juda ham kerakli sirli joylar. Ya'ni bolalar bundan keyingisi xuddi mana shuni uyning ustiga chiqib olasizlar. Mana shu uyni, mana shu joyga qarasanglar, shu olsanglar bo'ladi. Va mana shu joyda bemalol shak bermay kirisalik qilsanglar bo'ladi. Bolalar, mana bu toshni bilganlar bormi, yo'qmi? Bu yerda qaranglar, hech kim o'ylamaydi sizlar mana shu yerda borliginglarni hech kim bilmaydi. Vashshata, siz shuncha yildan beri PUBG o'ynaysiz, mana shu joyni bilarmidingiz? Agar bilmasangiz, hozirroq like bosib qo'ying. Tabriklaymiz. Sherim bor deydi. Marhamat. Tabriklar. Videoni mana shu joyda sizlarga juda ham zo'r taklifim bor. Agarda sizlar YouTuber bo'lsanglar yoki sizlarga dizayn xizmati kerak bo'lsa, meni o'zim dizaynerim bor. Ekran ustida Telegram lichkasi chiqib turadi. Bemalol bog'lanib, dizayn xizmatidan foydalansanglar bo'ladi. Eng muhimi arzon, ishonchli va sifatli. Prosta bolalar, hozir bildirovchilar uchun sizlarga zo'r taktika o'rgataman. Bildirovga yangilanish kelgan. Prosta tag bildirovchilar, prosta meyli perezagruzka qiladigan narsa qilib tashlayman hozir. Videoni oxirigacha ko'ringlar faqat. Jigarlar, bildirov.vit saytiga kirib olasizlar. Bildirovchilar, qaranglar, plus ustiga ezasizlar. Bu yerda yangilanish kelgan juda ham zo'r bolalar. Bank kartasini tanlab olaman. Mana va mana shu joyda promokod kiriting degan joy bor. Misol uchun menga pastidan yozaman. Misol uchun menga 5000 kerak, 5000 gold coin kerak. 744 ming so'm bo'lar ekan. Lekin 5000 tushar ekan 744 ming so'mga. XL promokod kiriting degan joyga XL bro deb yozasizlar, qaranglar mana. Bam, 6 aylandi. Mana shunday qilib 744 ming so'mga 5000 tushdi, ya'ni 1000 ustiga tekinga bol coin keldi. Ko'rdinglar. XL Brodan foydalangan bo'lsanglar agar, bro 20 ham bor. Xohlasanglar XL Bro yoki Bro 20. Shundan foydalanib olasizlar, bo'ldi. Endi o'tamiz. Sizlarga pulga o'rgatiladigan taktikani tekinga o'rgataman. Bu yerda pul pas bor. Pul pasga juda ham zo'r. Vashshi narsalar kelibdi, qaranglar. Olib hamma narsani qilsanglar bo'ladi. Pul pasga gap bo'lishi mumkin emas. Samuray yo'li bor. Shu pul pas daraja, har xil darajada sizlar olaverasizlar. Bu yerda keyin bepul keysizlar, xohlasanglar bepul keysdan foydalaninglar. Pul tashlamasdan. Bu yerda vashshi tiqichu keyslar kelgan. Xo'p, sizlarni ochib test qilib ko'ramiz deganlar, yuqori xavfga bosamiz.
Bam. Bang. Skip bilan 4 ochib ko'raman. Sotaman 658 minus bo'ldi. Tez ochib bo'lsa yuqori haftadan bitta skip beraman, qaranglar. Minus. Ikkinchisi minus. Endi uchinchisida 10 talik bosaman. Tez ochish emas, o'rta xavfga bosib, bam, ochamiz. Davay. Ana endi berish kerak bu. Davay jigar. Xo'p, minfik 385. Davay, necha bo'ldi? Arkasidan necha foyda bo'ldi? Yana bosaman, minus bo'lmadi lekin. Unda berishing kerak, birodar. Minusmi? Jicha minus bo'ldi. Bundan chiqamiz, bo'ldi. Bundan chiqamiz, bermadi. Hamma o'tamiz. Men ham sizlarga o'xshab birinchi marta o'tishim. Tez o'tishdan bitta bosaman. 699 volt qo'ygan. Minus. Minus bo'lgandan o'rtacha xavfga bosib 10 talik bosaman. 5 talik. Go. Jigar bermasang bo'lmaydi lekin. Qaranglar, prosa qizuv. Bularni haqiqatan beradimi deb yurganlar, ishonsa bo'ladimi, ishonsa bo'lmaydi. Haqiqatan beradi bolalar, foyda bo'ldi. Haqiqatan 100 chiqarib olsanglar bo'ladi. Ana shu bu ko'yin ko'paytirib olganlaring uchun bemalol 100 dan chiqarib, bemalol ishlatsa bo'ladi. Minusmi? Davay, bitta ber, men bulardan berib tashlab chiqib ketayman. Buni yaxshi ko'p ma'nolar yo'q ekan qanday. 3000 ekan. To'da. Bu normalniy, normalniy. Shuncha. 5 tadan. Berman biladi. Mana shu yaxshi ekan bolalar, bu keysda zo'r narsalar bor ekan, boyagisida yo'q ekan lekin. Da mana shu keysa yaxshiroq ekan. Mana men o'rganibman. Foyda ko'rdinglar. Qara tez ochaman. Bam. Pak. Ber. 2004. Normal. Давай. Bam. Jiya. Jalka qilma. 1600. Jicha minus. Skip. Bam. Ber. 8000 gina ber, bor. Voy. 3000. Ber o'rgan. Nimani olasan? 2100. 5 talikda zo'r foyda kelyapti lekin. Davay. 5 skip. Men bilan shu olsa, 8000 9000 shu olsa, normal foyda qilib ketamiz, jigarlar. Like bosinglar, obuna bosib qo'yinglar, birodarlar. Eng foydali video roliklar. Har wow, 4800 ko'rdinglar. Wow. Qarang. 4 talikda skip. Bam. Bitta. Mana shuni ushlat. Bo'ldi. 6900. Bitta yana. Bitta ushlat. Chiqadan. 2200. Gap bo'lishi mumkin emas. Keys ko'rdinglar. Keys ko'ryapsizlar. To'xtanglar. Bitta skip qilaman. Shans ko'paytira olaman. Bitta skip. Qarang. Ikkinchi skip. Ikkita minus. To'rtinchisi. Tez ochish. Bam. Ber. Uy, 2100. Foydani ko'ryapsizlar. Bam jigar. Bitta ber bo'ldi, chiqaman. Bitta. Bo'ldi. Ko'ryapsizlar, taktika prosta ishladi. Mana shunaqa sizlarga taktikalar faqat Excel PUBG kanalida har videoda yangi taktikalar o'rgatib boraman. O'shaning uchun bolalar chiqarib olish ustiga bosamiz 9200. Men GTA bir 7000 nima ID qarang. ID kiriting degan joyga ID kiritib tashlaysizlar, tap yozib, yo'q 7000. 3800 1300. Xo'p, unaqa emas, 9000 deydi. Kamroq yusib qolar ekan. Bemalol 100 chiqarsalar bo'ladi, bola. Mana taq. Bam. ID ko'pda bor. Bo'ladimi? Da, muvaffaqiyatli dedi. Bizga yechib oldi. Xo'p, bola, plus ustiga bosamiz, bemalol 100 chiqarib, riskovat qilsanglar bo'ladi. Promokod kiriting degan joyga Excel bro, esingizdan chiqmasin. Nomer 1 O'zbekiston uchun nomer 1 taktika, strategiyalar hammasi Excel PUBG kanalida. O'shaning uchun hozirroq like, obuna bosib qo'yinglar. Просто так gang garoch. Jigarlar, mana shu joyda video tugaydi. Keyingi videolarga yetib qolaman. Videomiz to'g'ri ishlab like yig'sa, keyingi videoni men chiqaraman. Shuning uchun bolalar like va obuna bo'lib qo'yinglar. Ketkizgan montajga, ya'ni qilgan ishlarim uchun, mehnatim uchun albatta qadrlisizlar degan umiddaman. Vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Sizlar bilan na связи.